Ana sababsız toxtatdı məni. Assalamu alaykum. Nima gap aka? Ko'rishadi-chi? Yo'q, nima xizmat, ayting. Nima olasiz mendan? Ha? Nima xohlaysiz mendan? Gaplashib o'sing. Bilmasam, nimaga to'xtatdingiz meni? Sabab bormi birorta? Ha? Sabab bormi birorta? Ha? Men bo'lmoqchi emasman siz bilan aka. Men siz bilan bo'lmoqchi emasman aka. Bir marta ko'rdik aka ko'p aka siz bilan. Aka, tegilmang mashinaga. Aka, tegilmang. Aka, qo'lingiz tort. Haqqingiz yo'q mashinada ochishga aka. Aka, hurmatingizni biling, iltimos. Yo'q, yo'q, iltimos. Nima, nima sabab? Ayting. Mana, mana kamerada gaplashamiz. Keling aka, aytaringiz gaping mana. Mana aka. Ayting aka, gaplaringizni ayting. Vaqtim yo'q men aka, vaqtim ketyapti. Hujjat ko'rsatayapman, nima ko'rsatay, ayting. Nima, nima to'xtayapsiz? Sabab nima? Ko'rdim bir, qaytib keldim, lekin yubileyni ko'rishib qoldik chorada bilan. Yo'q, men sizni ko'rmaganlikka oldim. Tanimayman men sizni aka. Mamat taku ko'p ko'rganmiz aka siz bilan. Oxiriga ham yetib ko'rdik. 6 million pul to'lab chiqqanman aka. Qasddan uyushtirdingiz. Oldizga o'tirsam bilan. Yo'q, iloji yo'q, umuman hech narsa aka. Tushmadim, bir gaplashamiz. Yo'q, aka, gaplashadigan gapni sutda gaplashamiz qilamiz aka. Mayli, sutda gaplashamiz. Erkak bo'lib boshim bunday qo'yib kelyapman. Yo'q, aka, qo'ymang. Aka, o'sha kuni setkada 27-chi kislo kuni kechqurun sodimda. Aka, 27-chi kislo kuni kechqurun men shunday ko'zimga yosh keldi o'sha kun. Men eslayman o'sha kunni. Bo'lmaydi unday. Yo'q, aka, men sizni oldingizdan 5 marta o'tmagan bo'lsam ayting. 5 marta oldingizdan o'tdim. 5 marta oldingizdan o'tdim aka. Men aytdim. Men ketganimdan keyin aka, dalish ketaman, oxirga yo'l yo'q dedim. Mayli, gaplashib olaylik 2 minut. Gapiring mana kamera, mana aka, zapis ketyapti. Zapisda gaplash. Bo'ldi, bemalol, mayli, bemalol. Ayting sababini, ayting. Yo'q, mana erkakcha kamerada gaplashamiz aka. Qonun hamma uchun bir xil. Qonun hamma uchun bir xil. Men nima narsa shuna qilgan bo'lsam, nima narsa qilgan bo'lsam, mana aka, ma'muriy javobgarlikka tortildim, bo'ldi. Bo'ldi, bir gaplashib olaylik. Yo'q, umuman iloji yo'q aka. Yo'q, umuman iloji yo'q. Allah nega qo'ymadi? Shu orqangizdan bir niyat qilib keldim. To'g'risi men bir ranjitib kim kelmaydi. Aka, ranjitib bo'ldingiz, bo'ldi. Men bir marta ko'nglim qoldi, qaytib betiga ham qaramayman odamni. Yo'q, yo'q, yo'q. Aka, gapiring. Nima gapingiz bo'lsa, mana kamerada gapiring, iltimos. Aka, vaqtimni olyapsiz aka. Xo'p, 5 minut vaqtingiz bor. Mana ki kamerada gapiring, nima gapingiz bo'lsa, mana shu yerda tushun. Yo'q, yo'q, aka, yo'q. Gapiring, nima gapingiz bo'lsa, gapiring. Yo'q, aka, o'sha kun 01 da ushlaganda, shuni hamma oldi izdvatsa qilib ushlab, olib borib, yopib, tomosha qildingiz hamma aka. Endi men izdvatsa qilaman, siz tomosha qilasiz. Emas. Endi ko'ramiz endi. Dals sutda gaplashaman mana aka. Nima narsa bo'lsa sutda gaplashaman. Kerak emas. Men siz bilan gaplashadigan gapim yo'q aka. To'xtab bilan tushunsam, onam bilan odamlar. Mayli, uchrashib ko'rdim siz bilan bir marta. Bu gapirib yo'q pul olib, bir nima qilayotganim yo'q. Men o'g'irlik bo'ldi, hujjatim to'g'rilab oldingiz-ku. Meni hujjatingiz singanmi? Mayli, siz qasddan uyushtirdik, siz aytdingiz-ku. Kim meni to'xtatdi o'sha kun? Onasi sizga. Kim meni gapirib to'xtatdi o'sha kun? Boshimda qisib. Men to'xtadim. Bunda siz aytdingiz. Men boshimda qisib aytdingiz. Mayli, to'xta dedingiz, to'xtadim. Sizni buyrug'ingiz bilan xodimlaringiz. Nima sababdan? Sababsiz meni to'xtatdingiz o'sha kun. Bilasizmi? Sababsiz to'xtatdingiz. Birinchi o'chirib qo'yasiz deydi. Sutda hammasi ko'rib chiqiladi aka. Body kamera bor hamma narsada. Omad tilayman sizga aka. Aka, men akukaga bo'ldik siz bilan. Men erkakman, ko'tmanagan, bir xato qildim. Erkakcha, mana kechirim so'rayapman. Men umuman shu paytgacha kechirim so'ramagan. O'zimni o'tgan uchun o'zim kechirim so'rayapman. Aka, men hozir aytaman, erkakchaman. Yuz-yuzimga qaraylik, odam odamga tushishadi. Yo'q, yo'q, aka, yo'q. Men yuzimga bir qarang. Mana qarayapman yuzingizga. Akuka bo'ladik. Yo'q, yo'q, aka, qo'ying. Yo'q, bir marta akuka bo'lib ko'rdim. Bo'ldi, yana bir qara. Odam ham bir adashar. Yana bir marta bir imkoniyat berchi. Yo'q, aka, boshqa bo'lib bo'lmaydi, aka. Bir qara, menga bir qara. Yo'q, yo'q, aka, qaytib bo'lmaydi bu narsadan, aka, bo'ldi. O'zingni o'qi. Iltimos qilyapman. Katta kallam pasqib beryapman. Aka, hamma bir xil odam. Qonun hamma uchun bir xil, aka. Hamma uchun bir xil. Bir xil. Qonunni oldida men javob berdimmi? Siz ham javob berasiz endi, aka. Hali javob beraman. Javob beraman. Bo'ldi, kechirding, bo'ldi. Siz borib e'tiroz yo'q deb yozib bering. Yo'q, aka, men sizni kechirmayman. Men sizni kechirmayman. Aka, bo'laylik, bo'ldi. Men sizni kechirmayman. Odamgarchilik o'tib ketadi. Yo'q, yo'q, aka, prosta sizni kasringizga bir qiz qamalib ketadi endi.
jinoyat qo'zg'atiladi aka. Endi sizga sizga qol bola uyda bola bola chaqasi ochsin o'ladi endi aka sizni deb. Bir kishi. Bir kishi ham emas, 6 kishi edim u yerda. Shuningdek o'g'irlarga ustoz men qamatmasdan qo'ymayman o'g'irlaganda. Aka, yomonlik qilish hamma qo'ldan. Hammaning qo'ldan keladi. Hammaning qo'ldan keladi. Bilasizmi? Bilan hamma qo'ldan keladi. 100-100ga tayyor. Yo, aka, men o'zimni qilgan ishim uchun lubor joyda men javob bera olaman. Mayli. Javob berdim ham mana aka. Bo'ldi, men seni talabimni kechirim so'rab kelyapman. Aka. Yo'q, siz kechirim so'ra deganim yo'q-ku men. Men yo'q, sizga so'rang deganim yo'q, kechirim, to'g'rimi? Kechirim so'rab kelyapman. Yo'q, yo'q, men kechirim so'ramay kerak emas aka, so'ramayman. Qonun oldida javob bering bo'ldi aka. Qonun oldida javob beray. Bir to'g'ri bilishimiz onam uchun shart. Aka, yo'q. Biz ham to'g'rimiz, biz ham pagonimiz abadiy emas. Abadiy emas, o'sha kuni men sizga aytdim-ku. Mansab bilan tobut degasi bo'lmaydi aka. Siz o'sha kun hech kim o'zingizdan ketib qoldingiz aka, mansabingizga ishondingiz. Mansabingizga ishondingiz aka. Men aralashganman yo'q-ku, to'g'rimi? O'zlar xizmatiga aralashgan. Yo, yo, yo. Men nima aralashmadim? Mana men nima uchun ertasiga tushbonlarga men iltimos qilgan uchun keldim men. Yo, aka, iltimos qilgan uchun kelganingiz yo'q. Konkretno aytdim. Yo, yo, mana kamerada aytib turibsiz-ku, ayb mendan o'tdi deb. Bo'ldi, mana kechirim so'radim. Mana kameraga ham aytdim. Ma'lum bo'ldi. Yo, yo, aka, bo'ldi. Odam bilan yaxshilik bo'ladi. Bunday kelyapmiz. Konkretno aytdim. O'tgan kun bir azmatga borib aytib kelmoqchi edim, ulgura olmadim. Bolalarga aytganimda. Aka, kerak emas, bo'ldi. Qilich boshlig'i ham aytdi. Bir marta yadi. Qolon bir marta yo'lasin siz. Aka, men hozir shuncha vaqtimda oldi, aka. Past kelyapman. Katta kalam qilib, mana past kelyapman. Yo, past qilmang, aka, past qilmang. Aslan men aka o'zi kun ko'zimga yosh to'ldi, bilasizmi? Ha? O'zi kun bilasizmi qanday ahvolga soldingiz? Mayli, tushunyapman. O'zimga o'tgan uchun mana shu hammaga telefon aka, bitta advokat ham advokat yo'llab ko'rdingiz, bilmadi-ya? Hamma advokat yo'llab ko'rdingiz, bilmadim. Advokat ko'payib ketdi. Aka, o'sha payt yordam bera olmagan, men ular gapini olaman, urib qo'yibman. Yo'q, o'zim kelmadim. Yo'q. He, aka, kerak emas. Oxirgi yo'l o'zingiz keldingiz. Iloj bo'lmagandan keyin keldingiz. Atrofdagilar advokat qo'shgandir. Men mana mard bo'lib, hech advokat o'zingiz qo'shib keldingiz aka, hammani bilaman-ku men. Qussiga aytib o'sha kun moshinani yoptirdirdingiz. Agar bor-ku. He, qussiga aytib yoptirdirdingiz. Mana, mana. Moshinda. Men bir gap gapiraman. Sizni aka 2016-yildan beri taniyman. Xo'p, men bir gap gapiray. Ismi nima edi? Abdusalom. Abdusalom. Agar bor-ku mana bir gapiraman. Onasiz agar qussiga aytib o'sha 400 ming umumiy xabar bor. Ikkita bolam bor-ku, harom bo'lib o'lib ketsin aka. Yo, unday gap aytmang. Bolachaqa aybdor emas bu yerda. Men bor-ku, birov bolachaqa aybdor emas. Chunki men aniq qilmayman. Aytgan bo'lsam qildim deyman. Lekin men mana men qasam ichyapman. O'zingiz olib kelib yopmaydi-ku. Farzandim, birov farzandni aytayotgan. Qo'ying, kerak emas. Men uni necha yildan beri taniyman-da, kerak emas. Xo'p, kerak emas. Seni nima o'tgan, nima qo'ygan? Men ikkalamiz o'rtamiz, ikkalamiz zo'rmiz. Hozir ham boshlimni yopdi ham, ertasi kuni assalomu alaykum deb men u bilan zo'r ko'rishib yurdim. Hozirgacha. Nomlam zo'r yaxshi. Men tushunim. Assalomu alaykum yaxshi. O'shandan keyin borma deyapman. Tushunibsanmi? Yo'q, aka. Uni ana narsa o'sha Nexus'dan boshlandi-da, konkretno aytayman. Nexus'dan boshlandi, keyin buni ham yoptirdingiz-da kechqurun. Yo'q, men o'sha mana uni ham yoptirganim. Siz yoptirdingiz. Yo'q, aka. Sabab siz nima uchun to'xtatdingiz? Bu kim menga chiqdi? Aka dedim, apparat xorimi dedim. Tez ayda o'tib ketgan uchun to'xtatdim. Tez ayda ganimi yo'qmi? Meni radarimni to'lamaysizmi? To'laysizmi aka, oyligingizdan men radarimni tez haydasam. To'lamaysizmi? Unday gap kerak emas. Kerak emas, to'g'rimi? Oldini olishimiz kerak. Nima uchun? Nimani oldini olasiz? Men 50 ming o'tib ketdim. Isbotlab bera olasizmi o'sha yerda? Necha tezlik bilan o'tib ketganimni? Men lekin hammasini isbotlab beryapman sizlarga. Sizlar ham isbotlab beringizlar. Nima isbotlab beryapsiz? Man balkim 200 qadam degandirman. Isbotlab bersangiz, men o'sha strafni borib to'layman. Mayli, nimani isbotlab berdingiz? Nimani? Mana isbotlanyapti qani narsa. Bor-ku, agar hammasi isbotlanyapti. Umuman kelgan, mana men erkakman, sug'urta balobatlar uchun umuman kelgan yo'q. O'sha bolalarni oldim, men iltimos qilgan uchun kelyapman, apparat bolalarni oldim. Betim yo'q qarashgan. Yo'q, aka. Yo'q, yo'q aka. U to'g'ri narsa, umuman to'g'ri narsa. Men aytayapman, erkakman deb men mana shu kalom kimga bo'lib kelyapman. O'shalar uchun kelyapman. O'shalar uchun nima kelasiz? Kirib ketsa kiradigan joyga bo'lmasa aka, mayli. Baxtiyorki iltimos qildingiz aka shularga. Mana endi buyog'i nima bo'lyapti? Menga mana shuni ortiqchaga bir. Yo'q aka, unday bo'lgan yo'q aka. O'zingiz qo'rqqaningizdan unga aytdingiz. Bu birinchidan. Nima gap? Monitor deb yopyapti, ertasini bes hujjat deydi. Lekin точно sug'urta o'g'irlangan buyoqda. Mana dublikaton qildirdik. Mana sug'urta dublikaton qildirdim. Ko'rsatdim-ku, hammasi kopiya ham qilib bergan borib tegishli joylarga. Onam zotam. O'g'il bola, o'sha kun men o'g'il bola bo'lganman. Bo'ldi, mayli, xohlasangiz aka men qiz bola deb. Mayli, gap unnama. Mayli, o'ylaysiz qanday? Tashlab bir martaga onasi. Mayli, tashlayman, lekin bo'ldi. Katta kalam kichkina qilib keldim. Iltimos qilyapman. Ha, bir bor. Yo'q, yo'q. Aka, iltimos qilmang menga. Qonun doirasida gaplashamiz aka, sudda gaplashamiz. Mayli, mayli. Mayli, qayerda gaplashsak gaplashamiz. Men jonim olaman, jonim olinmaydimi?
Ada bermart ona sizni erkak kishi bir mart ketdi ona. Aka men mart ketdim. Siz oldingizga men mart ketdim. Bir kishini men o'sha xato qildim. Aka bitta narsa men xato qildim. Bir kishi men maslahat so'radim. Yo'q, o'tirmang aka. Men yo'q, men ruxsat bermayman. Mening o'zim shaxsiy mulkim bu aka. Yo'q, bu men shaxsiy mulkim, men ruxsat bermayman. O'sha kun haydagan uchun javob berar ana Bobur. Moshinani haydab sitga qo'yib ketdi-ku. Benzinim sarflandi. Javob berar o'sha uchun ham aka. Siz o'zingiz meni uryapsiz aka. Haqqingiz bormi? Ishlabam urishim. O'ring aka. Aka, iltimos qilmang aka. Bo'ldi, kerak emas. Aka, bir kishi men aytganini, men xato qildim. Oldidan o't dedi. Bekor qilibman sizni oldidan o'tib past ketganim. O'sha eng katta xatoyim bo'ldi. Hozirgacha afsuslanaman. O'z vaqt oldidan o'tmasligim kerak ekan. Izdivot saqtashadi, oldidan o'tganini bilasizmi? Izdivot saqtashadi. Bo'ldi, men aybim bormi? O'zi aybim borligi uchun men xuddi shu yubileyni mana shu kelib. Absalom. Iltimos, akuka bo'lali deb. Akuka bo'lmayman men. Yo'q, aka. Bilmaysanmi? Kangrenni aytyapman. Men bu yerda hech qanday anonim yo'q. Men ertaga qayerda bo'lsa men aytaman. Men umuman aloqam yo'q deb aytib turishim mumkin. Nimaga? Siz meni to'xtatgan sheriksiz. Men seni hujjat so'raganman. Sheriksiz. Mayli, sheriksiz. Nima to'xtatdi sababsiz? Nimani? Sababsiz nima uchun meni to'xtatdi o'sha? Xo'p, harakat qilsam ta'minlash maqsadida. Nima uchun? Nima sabab kerak-ku biror narsa? Sabab bo'lish kerak, o'zingiz to'xtatmaysiz-ku. Men o'sha yerda misol uchun 01 san deb ushlatib tekshirgan yo'q. Birdan hujjatimga olib ketdi, birdan o'g'irlik bo'lib ketyapti. Qasddan uyushtirilyapti. Qasddan uyushtirilyapti. Aka qasddan uyushtirildi. Ikkita mashinamda 3 soat ichida ikkita mashinam yopilyapti. Bu nima degan gap bu? Kasallik uncha kasallik bo'lmadi, alomatlar bir onangiz kechirmay bo'lish kerak. To'g'risi, deyarli hech qanday ana bo'lgan, lekin mana shu diling xira qilgan uchun keldim boshim. Yo'q, aka. Angrenni aytyapman. Men yo'q, men sizni oldindan tanimasdim. Assalom. Men sizni oldindan tanimasdim. Assalom. Aka, hozir ham shu kungacha tanimayman-ku sizni. Mayli, yaxshi. Oldindan men sizni tanimasdim. Akam bilan bo'lgan assalomu alaykum. Qara, men bilan emas-ku. Ana bo'lgandan nima deydi? Shuni paytlarda-ku. Tanishmish bo'lar yo'q, qanaydir savol. Yo'q, endi shu esa tanishmish bo'maylik aka, bo'ldi. Men oldin ham aytganman, menga tanishmish kerak emas aka. Kechiring. Qon bussam, qon jolda javob beraman aka. Kerak emas. Nima qilaman men sizga ertaga telefon qilib, aka gayga tushdim, shunday sinovlayapman akulka bo'lak deb. Menga kerak emas qon jolda javob beraman, bu narsa uchun aka. Kerak emas menga. Gay bo'lmasa ham sen akulka bo'lasiz. Yo'q, aka, yo'q. Bu gay men undan maqsad aytaman. Nimaga mana shu kunga kelib, shu gapni aytyapsiz orqamdan kelib, mana shu darajaga kelgandan keyin siz shu ishni qilyapsiz. Kongren mendan xafa bo'lganini bilibman. Yo'q, aka. Kongren men bir bilan ranjitdim. Aka, men sal vaqtim yo'q edi, ketsam bo'ladimi? Iltimos, men ketay. Ushlab turmang aka. Ushlab turmang, men ketayman. Uyga ketishim kerak, soat 8 bo'lyapti. Mumkin emas yo'q shundan keyin. Yo'q, men o'zimni bu balkim vaqtim bordir. Biror narsaga vaqt ajratgandir mana aka. Ketishim kerak, iltimos ketaymen. Aka, iltimos ketaymen. Hali men ham iltimos qilyapman. Men ketay, iltimos aka, ushlab turmang meni. Kongren aytib. Aka, iltimos, men ketay aka. Salomjon, tushundim, mayli. Ketay aka. Erkakmiz-ku, o'g'il bo'lamiz. Men uchun birovni mendan dilni xira bo'lishi umuman yo'qdir. Kerak emas. Yo'q. Sen aytganingda men bir ikkitasiga aytdim ham. Kongrenni xafa bo'lganini bildimda og'ir o'zim keldim mana. Erkakman, mana erkakcha gapiryapman. Tushunyapsanmi? Yo'q aka. Mendan birov dilni xira bo'lishi umuman xohlamayman. Aka, kerak emas. Aka, men vaqtim yo'q, mayli. Shu narsa qani to'g'rimi? Yo'q, mayli. Nima, siz o'zingizga to'g'rimisiz? Xato. Yo'q, siz o'zingizga to'g'rimisiz? Men o'zimga to'g'riman. Bir ustida gaplashamiz bo'lmasa aka. Tegizli joylarda gaplashamiz aka. Sen mendan diling xira bo'lishi umuman. Mayli, dilim xira emas siz deb o'ylang. Shunday deb o'ylang aka. Dilim xira emas mayli sizda. Bo'ldi.
Bo'ldimi, kechiram? Kechirding? Yo'q, men kechiraman. Kechir. Endi nimani kechiraman men sizdan? A, bo'ldi, dilim quramas debsan-ku. Endi nimani kechiraman? Men prosta men qonun doirasida chorasini ko'ringlar deganman hammaga. Qayerga tegishli joylarga murojaat qilgan bo'lsam, qonun doirasida deganman. Qonundan chiqib ketmaydi hech kim. Qonun doirasida. Ko'rib chiqiladi mana saka. Salom. Yo'q, aka. Ketay men, iltimos vaqtim bo'lyapti. Keldim, oldinga keldim. Aka, kelyapman. Mayli, egmang boshingizni, aka. Men umuman men ketay, aka, iltimos qilyapman. To'g'ri bo'lish kerak. Sen ham oldingni, sen ham mendan bildiring qilib yuraman. Erkak-erkak. Aka, men yo, mendan nima qolaysiz, aka? Hujjat desangiz, hujjat beray. Nima kerak ana sizga, aka? Ayting. E, qarayman, unchalik bo'lmay. Kechirim so'rab kelyapman. Yo, aka, kechirim so'ramang. Mana video bo'lsa, kangre nimani gapiryapti? Hech narsadan qo'rqmasin. Tepada xudo qilib o'ltirmaysan gapiraman. Kongrenni absolyut. Men kechirim so'rab kelaman. Aka, men ketay, iltimos. Kasallik qilma, endi kel. Yo'q, yo'q, aka. Yo'q, aka, bo'ldi, tasarrum, qo'lim tasha, hammasi bo'ldi, kerak emas. Bir mart bo'lyapti. Ketaman, aka, ketay. Kechirimli bo'laring. Yo'q, yo'q, aka, yo'q. Iltimos. Yo'q. Iltimos. Aka, kerak emas, ketay men. Bo'pti. Mayli, mana qo'lingizni tashlang, bo'ldi, ketay men. Bo'ldimi? Bo'ldi, ketaymi? Akukamizmi? Ha, mayli, ketay men, aka. Akukamizmi? Aka, men ketay, iltimos. Bunga nima kerak ekan? Men buni chaqirgani bo'ldi. Aka, ketay. Iltimos, ketay. Men buni chaqirgani bo'ldi. Mayli, men ketay, aka, iltimos. Yo'q, men ketaman. Aka, sizga nima ko'rsatyapti? Hujjatmi, nima? Assalomu alaykum. Nima ko'rsatyapti? Hujjatmi, nima ko'rsatyapti? Ha, nima ko'rsatdi? Hujjat ko'rsatish kerakmi? Yo, bilmasam, kelyapsiz-ku, to'xtatyapsizlar meni. Nima xohlayapsizlar, bilmayapman, men ketishim kerak. Nohos kelyapti. Assalom. Ketishim kerak deyapman. Uyga ketishim kerak. Uyga ketishim kerak. Soat 8 bo'lyapti, vaqtim yo'q. Ha, ketaymi? Bo'ladi. Qo'ydi, ham Lukasi. Ko'rizing. Bilaman-ku, buni. Bu hozir o'zani undan keyin kechasi qattiqroq so'pildi-ku. Apparat bo'ladi. Bu yerda ham bir akul ko'chaga chiqmasin, nima qilyapsiz? Onaman bir kechi bugunlar boshqa narsa bo'ladi. To'g'rimi? Bilan o'tirsin. Bilaman, nima bo'ladi? Yo'q, yo'q, eshik. Aka, yo'q, eshik iltimos. Men ketay, iltimos. Eshik yoping, men ketay. Nima qilyapsizlar sizlar? Tushunmayapman sizlar bilan. Mayli, eshik yopinglar. Nima qilyapsiz? Men eshik yoping, bo'ldi. Men ketishim kerak. Nima qilyapsizlar mendan? Mendan nima qilyapsizlar? Bo'ldi, ketay bo'lmasa. Nima qilyapsiz mendan? Men ketishim kerak. Men nima vaqtim bo'lyapti? Qancha vaqt bo'ldi? Bilmasam. Qoching, eshik yopay. Aka, aka, qoching, eshik yopay. Aka, yoping eshikni. Tushmayman men. Nima, nimaga? Yo'q, yo'q, men tushmayman. Ketishim kerak. Yo'q, men ketaman. Qoching. Aka, iltimos. Iltimos qilyapman, eshik yoping. Aka, bo'ldi. Yo'q, aka, eshik yoping, ketishim kerak. Hop, 5 minutga tushdi endi, chunki 20 minutga. Eshikni yoping, iltimos. Yo'q, yopasan. Yo'q. Shunday. Ketishim kerak, aka men. Iltimos qilyapman sizdan, aka, nima qilay? Iltimos qilyapman, ketay. Hujjat bo'lsa ko'rsatay, boshqa narsa nima qilay? Nimani so'rayapsizlar? Nima kerak mendan sizlarga? Unda asabiylashma. Mendan nima qilyapsizlar? Mendan nima kerak sizlarga? Nima meni so'yitirsizlar bu yerda? Bo'ldimi, o'ldimi? Nima uchun so'yitirganlaring? Sabab tushuntirib beringlar menga. Men chaqirganim, nohos ekan. Bilmasam. Shuni tushunyapsan. Men bilmayman, men ketishim kerak. Yo'q, men ketishim kerak. Hech pasga kim bir gaplashmaydi. Yo'q, yo'q, men ketishim kerak. Ketay, iltimos, aka. Iltimos, men ketay. Hozir. Nima?